Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmetli qarindoshlar. Biz bugun İstanbul'daki yangi qabatı açılgan xalqaro Arabcha kitob yarmankasida bu yarmankaga xalqarodan 300 ga yaqin nashriyat qatnashgan bo'lib, bu nashriyatning ichidagilardan biri bizningki Türkistani kutubxonasidagi qarindoshlarimiz Türkistani kitapxonasidagi şu Arab dünyasıga Türkistan'a alakadar Arapça kitaplarını bu yarmankaga qo'ygan. Bu Arapça Türkistan'a alakadar kitaplarınki sani takriben 60 ga yakın kitap. Maşallah ben bugün bu yani ziyaret kılıp hoşal buldum. Çünkü bu hazırki Xitoyninki şu Sharqi Turkiston masalasini nima qilish uchun ko'z bo'yash bu unda u yerda zulm yo'q. U hamma ish yaxshi. U yerda musulmonlarga islomga hech qanday bir qiyinchilik yo'q. Hammadan erkin yashayapti deb shuni iddia qilayotgan, shuni jar solayotgan bir vaqtda bu kitob yarmankasiga bizningki Arapça kitaplarınki silinib bu yerga qatilganligi nihoyatda cho'ng bir ish bo'lmoqda. Shuni bilan birga maşallah yani Arab qarindoshlar nima ko'p sondagi kishilar kitobxonaga kelib kitoblarni ko'rib, sotib olib, Turkiston haqida ma'lumot olib qilib o'tibdi. Bizningki Istiqlol televiziyasidagi qarindoshlarimiz kelgan mehmonlarning bilan suhbat olib berib Türkiston haqida texmo aktiv xizmatlarni qilib o'tibdi. Nurg'un ulamolar, yozuvchilar, youtuberlar kelib shu Türkiston haqida o'zininki islom dunyosiga demoqchi bo'lgan gaplarni da'vat etdi. Bu nihoyatda yaxshi ilgillash.